Farzandim o'xshasin Rasulullohga, masjidda yayrasin o'g'lim ovozi. Shayxlarni yig'latsin bulbul navosi, Rasulim davrini eslatsin zora, Nabiy Sayyidga bolam o'xshasin. Onasi bo'layin shunday ummatni, Robbimdan so'rayman qori dilbandni. Muhammad Amin Ahmad farzandni, Amir al Muminga bolam o'xshasin. Xulqi Qur'on bo'lsin va sunnatga xos. Mo'min ummat bo'lsin nabiyimga mos. Hayotda orzuyim birgina xolos. Farzandim o'xshasin Rasulullohga.